Bir chimdim uyqu qadrini sen qayerdanam bilarding, Ramesh? Iltimos, bir kun uyga vaqtliroq keling, dadesh. Bolam, sizga gapiraman. Dadasi, siz eshiting. Boshlarimni yuvgim keladi. Uyqularga to'yib turgim keladi. Sal o'zimga qarab yurgim keladi. Voy, kimdir bolaga 5 minut qarab tursagar, ahvolimga maymunlar yig'lamaydi, kuladi. Uyqusizlikdan bu bosh контуженный bo'ladi. A bu bola bir meniki emas, sizniki ham bo'ladi. Iltimos, 5 minut qarab turinglar. To'yu hashamlarga borolmayapman. Qachondan beri o'rtoqlarimni ko'rolmayapman. Anetga 5 minutga kirolmayapman. Voy, iltimos, 5 minut qarab turing, bir kirib chiqay. Mayli, kech kelsangiz ham pullar olib keling. Menga cho'ntagingizga bir narsalar solib keling. Aytgancha, taglik tugadi. Tezda olib keling. Tushungan odamni sadaqasi.